Buxoro viloyat statistika boshqarmasi tomonidan Buxoro pedagogika institutida aholini ro'yxatga olish tadbirlarining zarurati va ahamiyatiga bag'ishlangan uchrashuv tashkil etildi. Unda oliygoh talabalariga aholini ro'yxatga olish tadbirlari haqida batafsil tushunchalar berib o'tildi. Buxoro viloyati statistika boshqarmasi ro'yxatga olish jarayonlarini tashkil etish va o'tkazish bo'limi tomonidan 2023-yilning 17-mart kuni Buxoro viloyat pedagogika instituti tabiiy fanlar kafedrasi professor-o'qituvchilari, magistrantlar hamda Moskva davlat universiteti dotsenti Danshin ishtirokida aholini ro'yxatga olish mavzusida seminar o'tkazildi. Tadbirda Buxoro viloyati statistika boshqarmasi ro'yxatga olish jarayonlarini tashkil etish va o'tkazish bo'limi boshlig'i Fattoyev Husayinjon so'zga chiqib, 2020-yil 11-noyabrdagi Vazirlar Mahkamasining O'zbekiston Respublikasida aholini ro'yxatga olishga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish chora-tadbirlari to'g'risidagi 710-sonli qarorning mazmuni va ijrosi bo'yicha ma'lumotlar berildi. Aholini ro'yxatga olishga tayyorgarlik ko'rish bo'yicha xalqaro davlatlar tajribalari va shu kunga qadar bajarilgan ishlar hamda kelgusida amalga oshirilishi lozim bo'lgan vazifalar to'g'risida batafsil ma'lumotlar berildi. Seminarda aholini ro'yxatga olishning tashkiliy va metodik tamoyillari, dasturiy texnik ta'minoti va ma'lumotlarni qayta ishlashning texnologik jarayonlarini sinovdan o'tkazish bo'yicha ma'lumot berildi. Tadbir ishtirokchilari o'zlarini qiziqtirgan savollarga soha mutaxassislari tomonidan atroflicha javoblar olishdi. Aholini ro'yxatga olish muntazam vaqt oralig'ida mamlakat hududida va uning eng kichik geografik birliklarida yashovchi aholining rasmiy hisobini, shuningdek, butun aholining bir qator ijtimoiy va demografik xususiyatlarini aniqlash bo'yicha ma'lumotlar olishni amalga oshirishga imkon beruvchi tadbirdir. Mazkur tadbir ma'lumotlarni to'plash, shaxslar haqidagi ma'lumotlarni qayta ishlash va umumlashtirish, shuningdek, demografik, ijtimoiy ma'lumotlarni tahlil qilish va baholash, tarqatish, aniqligiga baho berish jarayonlarini o'z ichiga oladi. Mazkur jarayon eng birinchi navbatda ijtimoiy muammolarni tizimli hal qilish bo'yicha aniq mexanizmlarni ishlab chiqishga imkon berishi bilan ahamiyatlidir. Aholini ro'yxatga olish O'zbekiston Respublikasining butun hududida yoki uning muayyan hududlarida o'tkaziladigan belgilangan sanada aholining demografik va ijtimoiy iqtisodiy tavsifini belgilovchi, shaxsga doir ma'lumotlarni yig'ish va ularga ishlov berish hamda yakuniy ma'lumotlarni tarqatish va foydalanishning davriy jarayoni hisoblanadi. Aholini ro'yxatga olishning asosiy maqsadi mamlakatlarning ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanish prognozlarini ishlab chiqish, demografik ko'rsatkichlarni hisoblash va prognozlash, mehnat resurslari joylashuvi va ulardan foydalanishni o'rganish hamda ilmiy tadqiqotlar olib borish uchun aholi to'g'risidagi ishonchli va xolis axborotlarni olish hisoblanadi. Aholini ro'yxatga olishning asosiy vazifalari quyidagilardan iborat: aholining sog'ligini mustahkamlash, xotin-qizlar va bolalar uchun shart-sharoitlarni yaxshilash, ularga yordam ko'rsatish bo'yicha choralarni ishlab chiqish maqsadida aholi tarkibidagi demografik vaziyatdagi o'zgarishlarni baholashga doir ma'lumotlar bazasini kengaytirish, shaharlarni va boshqa aholi punktlarini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish, mehnat resurslarini joylashtirish hamda ulardan foydalanishning uzoq, o'rta va qisqa muddatli prognozlari va dasturlarini tayyorlash. Aholini ro'yxatga olish davri oralig'ida aholi soni va tarkibining joriy hisobini, hisob-kitoblarini hamda prognozlarni amalga oshirish, ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanish masalalari bo'yicha ilmiy tadqiqotlarni amalga oshirish. Shuningdek, ro'yxatga oluvchilarni tanlash ham eng muhim masalalardan biri hisoblanadi. Chunki ma'lumotlarning to'g'riligiga bevosita ayni ular mas'ul bo'ladi va shakllantirilgan ma'lumotlar real bo'lishi shart. Aholini ro'yxatga olish tadbirlari mamlakatimizning barcha joylarida targ'ibot tashviqot ishlari olib borilyapti. Mana bugun bizning Buxoro davlat pedagogika institutimizda ham aholini ro'yxatga olish tadbiri doirasida targ'ibot tashviqot tadbiri doirasidagi davra suhbat tashkil etildi. Ushbu davra suhbatda Buxoro viloyat statistika qo'mitasini boshqarma boshliqlari va mutaxassislar bilan hamkorlikda Buxoro davlat pedagogika institutining tabiiy fanlar kafedrasi professor-o'qituvchilari, talabalari, magistrantlari faol ishtirok etishdi. Ushbu tadbir doirasida aholiga ro'yxatga olish ishlarining tashkil qilinishi, uning ahamiyati, amaliy ahamiyati va uning targ'ibot tashviqotga doir bir qancha yetarli ma'lumotlar ishtirokchilarga yetkazildi. Men o'ylaymanki, bugungi tashkil qilingan ushbu tadbirdan bizning talabalarimiz, magistrantlarimiz, umuman shu ish seminar ishtirokchilari o'zlari uchun yetarlicha ma'lumotlarga ega bo'ldilar deb hisoblayman. Bu jarayonga har xil yoshda va kasbda bo'lgan shaxslar jalb etilishi mumkin. Birinchi navbatda Davlat statistika qo'mitasi va uning hududiy organlar xodimlari, oliy ta'lim muassasalari o'qituvchilari va yuqori bosqich talabalari, akademik litseylar, kasb-hunar kollejlari va umumta'lim maktablari o'qituvchilari, shuningdek boshqa toifadagi shaxslar ham ular mazkur jarayonga ishtirok etishga rozi bo'lgan taqdirda jalb qilinishi mumkin.